Futbol shunchaki 22 kishining to'p ortidan quvishi emas. Bu his-tuyg'ular, asablar jangi va eng muhimi halollik imtihonidir. Ba'zida maydondagi bitta noto'g'ri qaror butun bir jamoaning yillik mehnatini ko'kka sovurishi, murabbiyning asabini yeb, muxlisning ko'nglini qoldirishi mumkin. Bugun biz maydondagi adolat tarozisi va uning buzilishini keltirib chiqaradigan oqibatlar haqida gaplashamiz. Superliganing 6-turi Qo'qon 1912 va Nasaf uchrashuvi. O'yinning 78-daqiqasida hakam Rustam Lutfullin Nasaf darvozasi tomon penalti belgiladi. Ekspertlar xulosasi esa qat'iy, penalti xato edi. Hatto VAR ham bu xatoni tuzata olmadi. Oqibatda nima bo'ldi? E'tiroz bildirgan futbolchilarga sariq, vaziyatni tinchlantirmoqchi bo'lgan Ro'ziqulberdiyevga esa qizil kartochka. Birgina noto'g'ri hushtak butun o'yin sifatini va muhitni buzib yubordi. Qiziq tomoni shundaki, ushbu xatoga yo'l qo'ygan Rustam Lutfullin tajribasiz hakam emas. U xalqaro maydonlarda tan olingan. Mana yaqindagina Rossiya va Mali terma jamoalari o'rtasidagi o'rtoqlik uchrashuviga aynan Lutfullin boshchiligidagi o'zbek hakamlari brigadasi tayinlandi. Sankt-Peterburgdagi Gazprom arenada o'tadigan katta o'yin unga ishonib topshirildi. Jahon chempionati saralash bosqichi va yoshlar o'rtasidagi mundialda ishlagan hakam nega o'zimizning Superligada bunday qo'pol xatoga yo'l qo'ydi? Balki gap faqat hakamda emas, futboldagi halollik madaniyatidadir. Keling, dunyo yulduzlari bunday vaziyatda qanday yo'l tutishini eslaylik. 2012-yil Italiya Miroslav Kloze Napoli darvozasiga qo'li bilan gol uradi. Hakam buni ko'rmaydi, lekin Kloze hakamga borib, golni hisoblamang, qo'l bilan o'ynadim deydi. O'sha oqshom uning jamoasi 0-3 ga yutqazadi. Lekin Kloze men firibgar emas, farzandlarimga o'rnak bo'lishni istadim degan so'zlar bilan tarixda qoldi. 1997-yili Liverpool afsonasi Robbi Fowler futbol olamini hayratga qoldirgan mardlik ko'rsatdi. Arsenal bilan bahsda u raqib darvozaboni David Seaman bilan to'qnashib, jarima maydonchasi ichida yiqildi. Hakam darhol penalti belgiladi, biroq Fowler o'rnidan turib hakamga e'tiroz bildira boshladi. U raqib unga tegmaganini, shunchaki muvozanatni yo'qotib yiqilganini tushuntirishga urindi. Hakam qarorini o'zgartirmagach, Fowler penaltini ataylab darvozabonga qaytarish uchun qulay qilib kuchsiz tepdi. Fowler ushbu harakati uchun UEFAning maxsus mukofotiga loyiq ko'rilgan. 2003-yili Daniya va Eron terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda ham kutilmagan voqea yuz berdi. Eronlik futbolchi tribunadan kelgan hushtak ovozini hakamniki deb o'ylab, to'pni jarima maydonchasi ichida qo'li bilan ushlab oladi. Qoidaga ko'ra hakam penalti belgilaydi. Daniya terma jamoasi bosh murabbiyi Morten Olsen esa raqibning bunday tasodifiy xatosidan foydalanishni istamaydi. U jamoa sardori Morten Vikhorstga penaltini ataylab chetga tepishni buyuradi. Vikhorst to'pni darvoza ustunidan ancha uzoqqa yo'llaydi. Bu harakat orqali daniyalik haqiqiy sportchi uchun adolat g'alabadan ustunligini butun dunyoga isbotlashdi. 1999-yil 13-fevral Angliya Kubogi doirasidagi Arsenal va Sheffield United uchrashuvi yakuniga yetayotgan edi. Raqib futbolchisi jarohat olgani uchun Sheffield to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Futbolning yozilmagan qoidalariga ko'ra Arsenal to'pni qaytarib berishi kerak edi, ammo Kanu vaziyatni tushunmasdan to'pni egallab oldi va golli uzatmani amalga oshirdi. Arsenal 2-1 hisobida g'alaba qozondi, biroq jamoa ustozi Arsen Wenger bunga rozi bo'lmadi. Biz bunday yo'l bilan g'alaba qozonishni istamaymiz. Bu sport odobiga to'g'ri kelmaydi. Men o'yinni qaytadan o'tkazishni taklif qilaman, dedi u o'yindan so'ng. Angliya futbol assotsiatsiyasi bu taklifni qabul qildi. Oradan 10 kun o'tib o'yin qayta o'tkazildi va Arsenal yana 2-1 hisobida g'alaba qozondi. Ammo bu safar londonliklar maydonni nafaqat g'olib sifatida, balki haqiqiy mardlar kabi boshini baland ko'tarib tark etishdi. Aslida futbolda bunday voqealar ko'p. Agar Qo'qondagi bahsda hakam o'z xatosini vaqtida tan olganida yoki simulyatsiya ishlatgan futbolchi ozgina mardlik ko'rsatganida, bugun biz qizil kartochkalarni emas, mardlikni gapirayotgan bo'lardik. Futbolga ba'zida g'alabadan ham yuqori turuvchi qadriyatlar kerak. Zero tarixda faqat hisoblar emas, mardona harakatlar muhrlanib qoladi. Siz nima deb o'ylaysiz? O'zbek futbolida ham Kloze yoki Wenger kabi mardlarni ko'ramizmi? Izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Ko'rishguncha.